Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar, ota-onalar va Amici universiteti talabasi bo'lishni istaydigan barchaga juda yaxshi yangiligimiz bor. Bu yangilik bilan bo'lishni istadik. Toshkent shahridagi Amici universitetiga bu yil davlat tomonidan ajratiladigan 40 ta grant joylari e'lon qilindi. Bu grant joylaridan birini egallash uchun siz bizning universitetimiz tomonidan tashkil etiladigan imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan bo'lishingiz, shartnoma to'lovlarini o'z vaqtida amalga oshirgan bo'lishingiz va 15-sentyabr kuni bo'lib o'tadigan aynan shu grantlar uchun tashkil qilinadigan alohida imtihonimizga ishtirok etishingiz talab etiladi. Amici universitetida o'qishni orzu qiluvchi, lekin bu juda ham qimmat deb hisoblovchi talabalar uchun alohida aytmoqchiman. 24 avgust kuni eng yaqin imtihonlarimizdan yana biri bo'lib o'tadi. Bu imtihonda qatnashishingiz va muvaffaqiyatli o'tgandan keyin davlat grantini yutish uchun ham alohida 15-sentyabrda tashkil qilinadigan imtihonda qatnashishingiz mumkin. Va 4 yil yoki 5 yil davomida to'liq bepul xalqaro diplomga ega bo'lishingiz va universitetni bitirishingiz mumkin bo'ladi. Aytmoqchi bo'lgan yana bir muhim yangiliklarimizdan biri, universitetimiz tomonidan shu vaqtgacha tashkil etilgan, ya'ni aprel oyidan beri tashkil etilgan imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan, lekin shartnoma to'lovlarini o'z vaqtida amalga oshirish imkoni bo'lmaganlar uchun shartnoma to'lovlarini to'lash muddatini biz 1-sentyabrgacha uzaytirishga qaror qildik. Agar siz imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsangiz, marhamat 1-sentyabrgacha shartnoma shartlarini bajaring. Keyinchalik grant o'rinlari uchun o'zingizni kuchingizni sinab ko'ring. Agar 40 ta grant o'rinlaridan birini egallasangiz, biz shartnoma to'lovlarini to'liq qaytarib berishni o'z zimmamizga olamiz. Xalqaro universitet talabasi bo'lish juda katta xarajatlar talab etadi degan fikrda bo'lsangiz, mana bu siz uchun juda katta imkoniyat. Toshkent shahridagi Amici universiteti uchun ajratilgan 40 ta davlat grantlari o'rinlaridan biriga ega bo'ling va 4 yil davomida xalqaro standartlar asosida xalqaro diplomni qo'lga kiritgan holda o'qishingizni yakunlab oling.